Rasulullah ihsanga qanday javob berdilar? E'tibor qilaylik. Sen dedilar, Alloh taologa ibodat qilinayotganda, mana nafil namozmi, farz namozmi, yuzlanayotib o'zingizni to'g'rilab, qiblaga qarab Allohu akbar deb quloq qoqasiz. Shunda dedilar, Alloh taoloni ko'rib turganday e'tiqodda bu. Allohga yuzlanib turganday holatda ibodat qil dedilar. Agar bu maqomga chiqa olmasang, Allohni ko'rib turganday, Allohni huzurida turganday o'zingni his qila olmasang, Alloh seni ko'rib turganini his qil. Shunday ulamo zotlar bo'lgan, tahorat qilayotgan paytlarida tasavvur qiling, hayotda avvalo hech kimni bu narsa boshiga tushmasin. Sizi jarrohlik operatsiyasiga olib kirib ketyapti. Kiyimlarni o'zgartirib, ukol beradi. Hali uyg'oqsiz. Narkozdan keyin odam bilmaydi. Uyg'oqlik paytingizda ukol berayotganda badaningiz titraydi, oyog'ingiz qaltiraydi. O'sha arabada olib kirib ketayotganda. Chunki jarrohlikka kirib ketayotganingizni o'zingiz his qilasiz. Shunday ulamo zotlar bo'lgan, tahorat qilayotganda shunaqa oyoqlari titrab, ranglari sarg'ayganda shogirdlari kelib so'raydi: "Ustoz, mazangiz qochdimi, nima bo'ldi? Biror yordam kerakmi, choy olib kelaylikmi?" deganda shunday javob qilganlar: "Hozir men shu tahoratni qilib, kimga yuzlanayotganimni bilasanmi?" deganlar. Tahoratni qilib bo'lib, kimga yuzlanishligimni o'ylab menga qo'rquv kelyapti deganlar. Mana shunday banda namozni mana shunday ado qilish kerak. Mana shu eng ulug' ihson dedilar.